Assalomu alaykum hammaga. Kanalda yangilar bo'lsa, obuna bo'lib qo'yamiz, bir like bosib ketamiz. Kimga аква oyna, аква eshik, сетка xizmatlari kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlarni qoldiramiz. Adres Qirg'izobodda. Har tur profildan ishlab turibmiz. Klientlarning xohishiga qarab. Ikkita коричневый ayna, xudo xohlasa. Yana bu oyna. Yine profilni turi ko'p. Unico Plus bor. Bu yoqda yana Leader Plusning ichki tashqisi bor yana. Сетка xizmatlarimiz ham bor yana eshiklari. Agar bir joy целый bo'ladigan bo'lsa, 6-7 oynasi bo'ladigan bo'lsa, подоконник lari, сетка lari, установка lari, hamma narsasi ichida. Yine Sera Plus'dan, Leader Plus'ning oqlari, Sera Plus'ning oqlari hammasidan bor. Plastik eshiklar deysizlar meni. Yine bunda eshiklar ham bor. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, pastda telefon nomerlarini qoldiramiz. Adres Qirg'izobodda. Telefonlashib kelaverasizlar. 100% metallari bor. Garantiyasi beriladi.